Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan yana Goldman News kanali. Men hozir sizlarga pivot programmasini ko'rsatmoqchiman. Bu programmada kuniga ishlasa, normal ishlasa, 10 dollar, 20 dollardan ham topsa bo'ladi. Qanday bu sarmoyasiz? Xo'sh, bu programmaning skachat qiladigan silkasi pastda turadi opsiyonda, o'sha silkachani bosasiz, telefonda avtomatik o'sha silkani bosangiz, reseptdan o'tsangiz, avtomatik programma Play Marketga kirib keladi. O'sha Play Marketga kiradi, u avtomatik hammasi tayyor bo'ladi. Pivo degan programma ustidan ham vet qilasiz, skachat qilib bo'lganingizdan so'ng mana shunaqa narsa chiqadi i siz bu yerdan pul ishlaysiz. Qanday pul ishlaysiz? Bu yerda faqat post shunaqalar ko'ra pul ishlaymiz. Postdan normal ishlasa bo'ladi. Men hozir hamma postlarni ko'rib o'tirgandim. Mana bu qop-qora yozilgan joychani bosamiz, yozilganlarni bosamiz, sarf pastroqqa tushamiz. Git read power mana shuni bosamiz. Mana bizga 200 power berildi. Bu power programmaning o'zining kriptovalyutasi. Mana bizda hozir 3000 pashti 400 4000 44000 power bor. Bu endi 1 dollarmi shunaqa bo'ladi. Xo'sh, qarang. Hozir biz pul ishlaymiz. Mana bu bitta postni ustiga bosdik. Sal pastroqqa tushamiz. Git read power mana shuni bosamiz. Yana bizga 200 power berilgan, yana qaytamiz. Mana uji balansimizga power qo'shildi. Endi mana shu 34000 power ishlaganimiz ertalab turdikki, soat 12:00 da yarim kechasi mana bu wallet PVT degan kriptovalyutaga tushadi. Ya'ni bu Bitcoinga tushadi. O'zi programma avtomatikki powerni Bitcoinga almashtiradi. Xo'sh, hozir bizda 20000 Bitcoin bor. Bu menimcha o'zi aytaman, 60000 power bo'ladi, shunaqa 60000 50000 power atrofida bo'ladi. Shunaqa sarmoyasiz pul ishlaysiz bu yerda. Agar bu yerda eng zo'r ishlaydigan tarafi referral sistema. Invite tugmasini bitta bosamiz, sizga referral sistemasini beradi. O'sha referral sistemadan siz bitta do'st taklif qilsangiz, do'stingiz programmaga kirsa, sizga 10000 power beriladi. Mana invite my friend bosamiz, mana share message o'g'li chiqadi, silka bir narsa ana. Xo'sh, hozir biz mana bu copyright bosasiz, bo'ldi, copyright qilindi Telegramdan, SMS-lardan, YouTube'da video qilsangiz ham bo'ladi. Shu silkangizni tarqatasiz odamlar kirdiki, har bittasiga 10000 power beradi va nimasi yaxshi, o'sha do'stingiz ham programmaga kirib pul ishlasa, sizga uning daromadidan programma o'zidan bonus bor, 10% berib turadi. Hozir siz mana referral sistemamdan kirdingiz, 200 power 200 power ishladingiz, opshi mayli bir kunda 20000 power ishladingiz, 20000 2000 power menga keladi. Programma o'zi tomonidan sizning balansingizdan emas, programma o'zining tomonidan menga 2000 power, ya'ni 10% beradi. Xo'sh, pul chiqarish. Pul chiqarish wallet bosamiz, bu yerda hozir bizda 20000 satosh bor. Bu 60000 satosh bo'lgandan keyin pulni chiqarib olamiz. Bu haqida ham yana video qilaman mana. BTC tugmasini bossangiz, withdraw tugmasini bossasiz, mana bu yerda Bitcoin adresingizni yozasiz. Bitcoin adres bu Payeer katalogida bo'ladi albatta. O'sha Payeer katalogidan Bitcoin adresingizni topasiz, bu yerda nimasi minimum withdraw 100000 satosh ekan. Uzr aziz do'stlar, kecha 60000 satosh edi minimal pul chiqarish, endi sal ko'tarilyapti. 100000 satosh ekan. 100000 satosh bu endi 6-7 dollar. Mayli 7 dollar deb olaylik ekan, bu 50000 so'm atrofida bo'ladi aziz do'stlar. Bu albatta yomon emas. Ishlasangiz dahshat ishlaysiz.
Hozada İngilizler, göre yapan kariyerlikle odamla konuya 100 dolarlık işle yaptı. Referan listeme ben iyi bu işle yaptı. Hareket kısa bile de elbette. Ben atıyorum seni aytaman. Bana şu 1 dolarını ben 1 kunda yağdım. Kıyın işmez bu. Dostlarımla taklif kıldım. Bana görüşünüz mümkün. 200 bana bu. Mening unaqa ishlagan pullarim 200 200, mana bu 20 bergan, bu hozir siz manda referral, o'sha referralardan kelyapti bu invoice. Mana 200 shunaqa, mana bitta invite a friend, mana bu gavji 10 000 power bergan. Xo'sh, programma 100% so'layapti aziz do'stlar. Programma dahshat 100% so'laydi, javob beraman. Hali pul chiqarishni ham video rolik qilaman. Uzun aziz do'stlar, videolar kam bo'lyapti. Endi asosda mana kompyuterimni mikrofoni buzildi. O'sha AliExpress'dan yangi mikrofon zakaz berganman. O'sha kelishi bilan yana ko'proq videolar qilishga harakat qilaman aziz do'stlar. Sizlar bilan Goldman News kanali bo'ldi. Video qan bo'lsa albatta like bo'lsin, yo'q menga bo'lsa dislike bo'lsin. Programma yoki biror da savolingiz bo'lsa, videosida albatta yozib qoldiring, biz sizga albatta javob yozamiz azizlar. Xayr. Hammangizga omad, harakatdan to'xtamang. Kanalimizga obuna bo'lishni ham unutmang.